Hayotlik bahori. Tünügün kecha seni tushimda ko'rdim. Unutib qolganim yo'q azizam. Seni aslasam tushimga kiraman degan so'zlaringni. Aql ko'zimni ko'r qilgan yangroq kulkangni. Muhabbat gullarimizni tang echiltirishga bergan va'dalaringni. Iqrorman. Shu chaqlarda ismini yodlamaydigan bir hujayram yo'q edi. Aldığında söygü dengizlerining rahimsiz to'lqinlari qorishib olgan tanha qulvoq edi. Nervlarim menimning kontrolligiga bo'ysunmaydi. Xayol bo'shliqimni senle egallab olgan edim. Ikki yurakning tevishlarini xufiyan yetkazadigan xabarchi qush bormidi deb xayol qilardim. Seni asliginimda. Seningdan xabar bo'lmaganda xayolim qapqara bulutlarni menga hadiya qiladi. Putqollarim qo'lashmayotgandek. Göz aldımda sehrlik perde hasıl bo'lgandek jiyli bo'lardim. Kimlarni do tilg'im kelardi. Men qo'rqatdim. Yenimda boshqa biri, qalbimda boshqa biri mavjud bo'lishdi. Men shoir emasman. Ammo bilsang eding, har bir jumla so'zlaringni qalb yarasiga shifo bo'ladigan go'zal she'rga aylantirib, qalb qasrimning to'ridan o'rin berganimni. Ba'zilar aytishar ekan. Judalıqdaki aşıqlıq yürəkingə sancılğan tikenge o'xshaydi deb. Rost, onu qo'lab ilivetsang, yürəkin qattiq ağrıydı. O tikenni yuluyitishga qiyonmaysan. Yürəkingning gahi shundoq ağrishni muxolab qolasan. Uzoqqa bormay, yıldızları bilan qo'shib chiqarib etsan. Ammo o tikenning o'rniga yana bir tiken ko'klaydi. Kunlarning birida ashu ahmaq ham sodda chaqlarimga kulgim keladi. Unutib qolganim yo'q. Gohida bir simoni ko'rsam, sening chiroyingga o'xshatib, xeylig'icha orqasidan qarab qolganimni. Seni kelgan o'xshaydi deb umidlanib, hozirla orqasiga o'rilib, yangroq ovozi bilan ismimni chaqirdi deb intizor bo'lganimni. O chiroyning notanish ekanligini bilganimda, amroq o'yinchiqni yutirib qo'ygan boladek aytamagan so'zlarimni ichimga yutib, ümidsizlik ichida bo'ynimni qisib yo'limga ravon bo'lganligimni unutib qolganim yo'q. Ilgari ikkimiz yonma-yon mangan gullikda yolg'iz ketilib, bir-biri bilan baslashib, rangarang ichilib ketgan gullarni ko'kinimda seni sevg'inganimning guvohchisi qilib, o'z qo'lim bilan sana atab o'zgan qizil gulni xeyli kunlargacha saqlaganligimni. Shu vaqtda xiyolimda faqat sening tabassuming bo'g'achqala qanchilgan tikanlarning sanjilig'ini sezmaganligimni. Shuningdan e'tiboran chiroyli ichilgan qizil gullarni ko'kinimda xuddi quyuq tuman orasiga kirib qolib, ko'z oldim g'uvolashgandek his qilgan bo'lib qolganligimni unutib qolganim yo'q. Azizam, seni izlaganlarimni, ma'g'an izlaringdan, xiyol bog'larimdan, tush qapaslarimdan, rivoyat afsonalardan seni izlab yerib qolganimda xush tabassuming xosiyatli yomg'irga aylanib, qalb gullarimga mag'dur ato qiladi. Yana g'ayratga kelib, seni izlaydim. Bir kuni tushimda ko'rgandek bir gulzorlikqa kirib qoldim. Bu yerda seni emas, haqiqiy o'zimni uchratdim. Umidga to'lgan sabiy baharni, dillarni ram qildigan oydin oqshomni, ko'ngilni xumor qildigan gulg'unchilarni ko'rdim. Bularla emas, yana qalin qarg'a ko'milgan qaqshil giyohni, ochiq mehriga tashna bo'lib shu bedali qaytib qolgan chechaklarni ko'rdim. Ko'zimni mahkam yumib, nurg'un gullarning pichirlashlariga quloq soldim. Qar ostida qolgani sening ismingni to'la yodlab, muzlab qolgan gul ekan. Kelar qitim bahar kelganida muz erib, bu gul yana ko'klaydi deb umid kutmagan. Ko'klisimi sen uchun ko'klamaydi. Chunki hayotlik bahori faqat bir qitim.